Assalomu alaykum. Keling, nima xizmat? Man sizni yangi kotibangizman. Ha, qachon ishga keldingiz? Kecha suhbatdan o'tgandim, bugundan ishga tushdim. Ha, yaxshi. Nimadir savolingiz bormi? Xullas, bu siz aytgan yangi mahsulotimiz tovli тушёнка va til. Agarda tasdiqlasangiz, bozorga chiqarishga tayyormiz. Xuddi man xohlagandagi chiqibdi, gap bo'lishi mumkin emas. Aytgancha, siz ham yuzga oling, kuyov bola bilan maza qilib yeysiz. Rahmat, lekin kuyov bola yo'qda, hayotim o'xshamagan. Ha, uzr, siqilmang, hali hammasi yaxshi bo'ladi, mayli. Qarang, man o'zi birinchi bo'lib ishni boyqadam тушёнка lardan boshlaganman. Ishlab chiqarish yo'lga qo'ydim, объем ni kengaytirdim. Mehnat, mehnat, mana ko'rib turganingizdek yangi mahsulotlar chiqaryapmiz, lekin bir kam dunyo ekan. Xotinim menga e'tibor bermay qo'ydi, bemehr qolib ketdim. Yolg'iz yashayapman desam ham bo'ladi. Mayli, qo'ying, siz ham boshingizni og'ritmang, chiqavering, keyin gaplashamiz. Xo'p, bo'ladi. To'xtang. Labi. Sizni o'zi ishga kim olgan edi? Mani ayolingiz Maftun opa ishga olgandilar. O'zi tutingan opamdek bo'lib ketganlar. Qarang, hozir gaplarni siz aytmasangiz, u qayerdan biladi, to'g'rimi? To'g'riyu, lekin o'zlari eshik tagida turuvdilar-da. Hali mehr yetishmayapti-da. O'zi ko'nglim sezib sani ishga olgan ekanman. Nima, e'tiborsiz qolib ketyapsizmi? Endi sizni go'shtingizdan тушёнка qilamiz, tushundingizmi? Mana shu.